Siz doim xatarlik paytida yoki qiyin ahvol qilgan vaqtda ishlaringiz tuyuqsiz burilishi hosil bo'lamdi. Yoki halqiliq paytda doim bek ta'lingiz kelamdi. Amaliyotda jamoatingizdagilar sizni yoshirin holatda qo'llayotgan bo'ldi. Sizning hozirgi oilangizlar bilan bo'lgan munosabatingiz ancha inoq bo'lmasmi, lekin bu jamoatingizning qo'g'dug'uchisi yana mavjud. O balkim jamoatingizga yuqori martabali odam bo'lishi yoki siz asaldan ko'rib boqmagan, tushunib boqmagan jamoat a'zosi bo'lishi mumkin. Uningdan minnatdor bo'lganingizda yoki texnik ko'p yordamga erishishni o'ylaganingizda bugungi bu gipnozlik mashq ishlab beqishingizni tavsiya qilaman. Başlashdan burun men sizni tövəndikə tayyorlik qilish taklif qilaman. Birinchisi, siz imkoniyatning barcha o'zingizni erkin tuting hamda mening yetaklashimga ko'ngil qo'yib erishing. Agar siz jiddiylashsangiz yoki badningizga qarshilaydi bo'lib qolsa, vaqtingizni to'xtatib, texnik muvaffaq fursat topganingizda qayta elib borsangiz bo'ldi. Ikkinchisi, daxliga uchirmaydigan vaqt va muhitni tanlab berib bering. Oldi bilan yurak berib saqlab edib, andan davomlashtiring. Siz eng rahat badan qiyofatingizda o'ltiring yoki yetib olsangiz bo'ldi. Mening yetaklashimga erishib, ko'zingizni asta yuming. O'zingizni butunlay erkin tuting. Burningiz bilan asta-asta chuqur nafas tumirib, ig'zingiz bilan nafasni asta-asta suzib chiqarib eting. Har qatim nafas olganingizda qo'rsaqning to'van qismi oksigeni to'liq sumirib ko'pishidi. Har qatim nafas chiqarganda qo'rsaqingizning to'vangi qismi tabiiy oladi. Bu jarayonda siz bargan siri iliklab asta-asta intayin tinch, intayin azad holatga kirasiz. Men 1-5 sanaganda siz badaningizni butunlay erkin qo'yib berib, texmi cho'nqur qatlamda azad holatga kirasiz. Xudo 5 qatim qo'rsaq qismingizda to'liq cho'nqur nafas olib, o'zingizni texmi azodlashtiring. 1, 2, 3, 4, 5. Siz hozir ishingizdan teshingizgacha butunlay azodlashib, badaningizni iliq, rahat tuyg'uni his qilyapti. Men hamda 1dan 3 sanaganda siz barliq tasavvur kuchingizni joriy qildirsangiz bo'ldi. Siz iqvatgan suyba intayin go'zal, tinch bir joyga kelganingizni tasavvur qiling. 1, 2, 3. Siz muhitin tayin güzel bir joyga keldiniz. Bu yerde söp-süzük su, orman, yap-yeşil otlaq, iliq quyosh nuri, nayt güzel manzillar bor. Siz jimjit huzurlisiz. Bu yerde faqat o'zingiz yolg'iz. Hech kim sizni avar qilmaydi. Jimjit aram elib, quyosh nurining daraxt yaproqlaridan o'tib, yuzingizga tushganligini his qiling. Sizning badaningiz bargan sir azoda, bargan sir ilish boshladi. Atrofingizga shildirlab yiqib turgan daryo suvi sizni o'ziga jalb qildi. Siz daryo qarang, shuning bilan bir vaqtda yana bir chiroyli ayni ko'rikni ko'rasiz. Intayin bexatar, intayin mustahkam bo'lgan ko'rik. Siz asta berib, ayni ko'rikning bu tarafidan qarshi qirg'a qo'ydim. Jamoatingizning qo'g'dug'uchisi qarshi qirg'oqda. U sizni saqlayotdi. Siz chuqur uning qiyofatini, badan shakli va chiroy ifodasini aniq ko'ra olasiz. Siz qarshi qirg'oqqa kelganda oldingizda paydo bo'lgan bu odamning kim ekanligini ko'rib beqing. Mayli siz uni to'ning yoki to'nimang, u sizning oilangizdagilar. Shundaqla sizning qo'g'dug'uchingiz. Siz uning bilan qon qarindosh ekanligingizni obdan bilasiz. Siz jimjitgina uning ko'ziga qarang.
Onun sizga muloyimlik bilan tikilib turganligini his qildingiz. Bu xil ko'z nuri intayin illiq. O sizni bargan sari yaqinlik his qildirdi. Siz onun sizga ko'ngil bo'lganligini, tushunganligini, hatto sizga bo'lgan cho'nqur muhabbatni his qildingiz. Siz asta onun oldiga berib, onunğa bo'lgan minnatdorligingiz bilan uni chin quchoqlang. O sizga o'xshash inkas qaytardi. Sizlar jimjit quchoqlashsanglar bo'ldi. Siz onun badanidan illiqlik, bexatarlik, xotirjamlik tuyg'usini his qilyapsiz. Bu tuyg'ular sizga o'zsiz kuch, baxt, illiqlik va muhabbat ato qildi. Siz uni his qilsangiz va qabul qilsangiz kifoya. Siz intayin illiq his qilgan vaqtda sizlar yana asta-asta ayrasizlar. Bu chaqda siz asta-asta uningga orqangizni qilib, dumbingiz bilan uningdan kelgan energiyani his qilib. Uning energiyasi to'xtamay sizga yetkizilyotdi. O bir xil intayin go'zal, intayin sirliq tuyg'u. Badaningizning bargan sir illab, bargan sir kuch-quvvatga to'lganligini his qilasiz. Ikki putingizda tapınыңızdan üstü qarta bir xil mustahkam tuyg'u paydo bo'lishga boshladi. Beshingizni ko'tarib oldingizga qarang. Siz o'zingiz orzu qilgan barliq kelgusini tasavvur qilishga jur'at qila olasiz. Bu xil tuyg'uni esingizda tuting. Shuni esingizda tutingki, siz asaldan yolg'iz emas. Har vaqt hamroh bo'ladigan qo'g'daydigan odam bor. Texmi muhimi sizni tushunadigan odam bor. Siz söyleshga arziysiz. Mushundaq go'zal tuyg'ularingiz bilan men yana bir qatim birdan 3 sanaganda asta-asta ko'zingizni ichib reallikqa qaytib kelasiz. Siz mushu daqiqadagi laqada baxt tuyg'usi bilan texmi talaylik bo'ladigan yangi hayotingizni boshlasangiz bo'ldi. 1 2 3 videoni saqlab olib, mashqni qayta ishlasangiz, unumi texmi yaxshi bo'ldi. O'tmishingiz va hoziringizni davolab, suyunishingizni, suyishingizni umid qilaman.